Bismillah, alhamdulillah, va salatu va salamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlarim, kuningiz xayrli barakatlarga to'lsin. Allohim xonadonimizga barakatlarni, rahmatlarini, mag'firatlarini, ikromlarini, tugamaydigan, o'zgarmaydigan doimiy ne'matlarni sochib qo'ysin. Robbim bizni muhtojlikdan, qo'rqoqlikdan, qashshoqlikdan, dardbandlikdan, dangasalikdan, qarzdorlikdan, aljirab qoluvchi qarilikdan o'zi asrasin. Robbim ota-onalarimizni, yaqinlarimizni, do'st va birodarlarimizni, jamiki yer yuzidagi musulmonlarni o'zing panohingda asra. Islom diniga rivoj ber. Ajr mukofotlaringga ziyoda et. Farzandlarimizni tarbiyalarini o'zingga topshirdik Robbim. Ularni ham umrlariga, rizqlariga, nasllariga, kasbkorlariga barokat ber. Hamisha ko'rganda ko'zlarimizni quvnatuvchi, o'zingni farzlaringga labbay deguvchi, islom ankorlaring so'zsiz bajaruvchi, yerda yuruvchi Qur'onlar bo'lsin. G'amlari ko'zlarida namlarini ko'rsatma Alloh. Orqamizda qoluvchi xayrliklar ila, ehsonlar ila, tilovatlar ila bizni eslatuvchi qil. Jannatda nurdan toj kiydiruvchi zurriyotlardan bo'lsin. Robbim dardmandlarga shifo, qarzdorlarga kenglik, homiladorlarga oq yo'l, uylanib turmush quradiganlarga solih juftlar nasib etsin. Robbim bizlar orzu qilganimizdan yaxshirog'ini, kutganimizdan avvalrog'ini, so'raganimizdan xayrlirog'ini nasib ayla. Robbim sendan halol rizq, nafli ilm, maqbul bo'luvchi amal so'raymiz. Yo'limizni ziyoda et. Shunday Qur'on o'qishga bir ovoz berginki, tilovatlarimizni eshitgan odamning qalbi g'ashlik bo'lsa, o'rnini mehr-muhabbat egallab olsa, jannatda jamolingni ko'rmoq uchun ham ilm ber, ixlos ber, taqvo ber. Robbim Allohim, o'zing rozi bo'lgan narsani bizga ko'rsat. O'zing rozi bo'lgan narsani eshittir. O'zing rozi bo'ladigan narsani bizga gapirtir. Toating yo'lida bizni amal qildirtir. Rahmating va mag'firating, fazling va barakating eshiklaringni bizga ochib qo'y. O'ylamagan tomonlaringni rizqlantir. Olamga tinchlik, xotirjamlik, baxt va saodat, mehr-muhabbat, shodligi quvonch, ilm ne'matlaringni sochib qo'ygin. Robbim duodamiz. Parvardigorim duodamiz. Allohim duodamiz. Qalbimizdasan, mehri muhabbatimizdasan. Robbim sizni qalbi torlikdan, qadri torlikdan, qabri torlikdan o'z panohida asrasin. Alloh sizga go'zal sabrni va chiroyli amallarni hamroh qilsin. Doim va har doim birodarni birodarga qilgan duosi qabul degan. Duolaringizda bizni eslang. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alayka ya.